navbatdagi <Nabedette> savol alloh taolo aytadi kim amali bilan oxiratni istasa oxiratni ko'zlab qilgan amalida unga yordam berurmiz amaliga beriljak savobni ko'paytirurmiz kim amali bilan dunyo matolariga erishishni istasa unga dunyo matolaridan taqdirda bitilganini berurmiz biroq unga oxiratda biron nasiba bo'lmas shu oyatni sharhlab bersangiz <Namadies1> bismillah vossalotu vassalom ala rasulllh bu oyatda alloh subhana va taolo aytadiki kimki agar oxiratni amali bilan oxiratni nasibasini xohlasa ya'ni, yani de için, için ksa, bu deganiki qiladigan amali bilan oxiratda men natija olaman deb olloh uchun oxirat uchun qilsa bu qilgan ishiga biz ziyoda qilamiz ziyoda qilamiz deganda masalan bir odam olloh uchun bir joyga bir nafaqa qilsa bir so'm olloh taolo uni o'n so'm yoki yetti yuz so'm deb yozib qo'yadi ya'ni ziyoda qilishligi shunday yana bundan tashqari ham ziyoda bo'laverishligi mumkin niyatiga qarab oxirat uchun bo'lgan narsalar ziyoda bo'laveradi endi yani kimki agar dunyoni nasibasini xohlab oxirat menga kerak emas desa dunyodan faqatgina alloh taolo nimani taqdir qilgan bo'lsa o'shani ola oladi lekin oxiratda bu odam uchun hech narsa bo'lmaydi yani bu bu dunyo uchun harakat qilsa odam bu har bir ishda işte bo'ladi har bir ishda işte, masalan bir odam tijorat qilyapti tijoratda maqsadi tijoratdan maqsadi shu tijoratdan agar menga nima foyda hosil bo'lsa olloh yo'lida nafaqa qilaman men desa bu qilayotgan amali nima samarasi uchun bo'lyaptimi olloh va taolo uni qilgan ishiga yana ham ziyodalik beradi degani har bitta harakatiga savob beraveradi o'ntadan yetti yuzta undan ziyodigacha ammo dunyo uchun bo'lsa masalan men boylik istayapman uy quraman odamlar oldida faxrlanaman ha palonchi boy deydigan bir ismni olaman deydigan bo'lsa olloh xohlagan bo'lsa bo'ladi bu ish oxiratda bu uchun hech narsa yo'q bu dunyo uchun qilgan bo'ladi bu dunyoni narsasi hammasi yo'qib ketadi alloh taolo kaf surasida aytadiki va inna juruza biz yer ustidagi hamma narsani tep tekis tuproq qilamiz ya'ni taqir yer bo'lib qoladi hamma narsa hech nima qolmaydi qolmayaptimi hozir masalan mani boylar boyligini qayerqa olib ketyapti katta katta milliarderlar milliard milliard pul to'dalagan odamlar o'lganda nima olib ketyapti o'zi bilan bir derham pul olib ketyaptimi bu biz ko'zimizni ochib ozroq qarasak hech narsa olib ketolmaydi va bu dunyoda qilgan ishlari ham olloh taqdir qilganchalik bo'ladi masalan bir odamlar bor tunu kun o'ylab o'yi fikr faqat dunyoni matosini o'ylaydi lekin olloh bermaydi unga qiyinchilik shunchaqangi qattiq qiyinchilikda yashaydi olloh berganchalik bo'ladi unda ham lekin oxiratda hech narsa nasiba bo'lmaydi unga ammo oxiratda uchun oxirat uchun amal qilsa odam masalan boylikda bo'lsin uylanishda bo'lsin hamma ishlarda ta'lim olishda bo'lsin masalan kimdir ta'lim oladi shu ta'lim olishdan maqsadi allohni rizochiligi va jannatda bir darajaga erishish uchun ta'lim oladi mana buni qilgan ishiga alloh taolo ziyoda beradi ziyodalik beradi ziyodaligi hozir aytganimizdek baraka beradi ajr beradi ko'payib ketaveradi ishi kimki endi dunyo uchun bo'lsa masalan ta'lim olishdan maqsad bir olim deb odamlar meni maqtasin shu dunyoda bir ne'matlarga erishayin deb qilsa dunyoda olloh xohlagan narsasi bo'ladi lekin oxiratda unga biror bir, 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 bir nasiba bo'lmaydi والله اعلم